Fuqarolik ishlari bo'yicha Qorako'l tumanlari rasudining da'voni ta'minlash to'g'risidagi ajrimiga asosan qarzdordan voyaga yetmagan bolani fuqarolik ishi mazmunan ko'rib chiqilgunga qadar onasi tarbiyasiga olib berish to'g'risidagi ijro hujjati byuroning Qorako'l tuman bo'limi ish yurituviga kelib tushgan. Bo'lim davlat ijrochisi mazkur ijro hujjati mazmun mohiyatini qarzdorga tanishtirish maqsadida uning uyiga borgan vaqtda qarzdor hujjatlar bilan tanishish o'rniga davlat ijrochisini haqoratlab, uning yuz qismiga qo'llari bilan urib tan jarohati yetkazgan. Tez tibbiy yordam xodimlari yetib kelishgan vaqtda meni holatim yaxshi bo'lmaganligi uchun tibbiyot markaziga olib ketishdi. U yerda meni o'sha burun suyaklari sinishi tashxisi qo'yildi. 5 kun atrofida davolanib, hozirda sog'ligim qisman tiklanganligi uchun ishga chiqdim yana qaytib. Afsuski, keyingi paytlarda xizmat vazifasini bajarayotgan sud ijrochilarga nisbatan bu kabi tajovuzkorlik holatlari tez-tez uchramoqda. Xo'sh, vaziyatda ijrochi o'zini himoya qilish mumkinmi? Qarzdorga nisbatan tajovuz qilish yoki unga bir jismonan zo'rlik ishlatishga vakolat yo'q, yo'l qo'yilmaydi. Bu qat'iyan taqiqlangan. O'zimizni himoya qilishimiz mumkin, unda ham o'sha qarzdorga jismoniy kuch ishlatmasdan. Kuch ishlatmagan holda. Ta'kidlash lozimki, davlat ijrochilarining qonuniy harakatlariga qarshilik qilish, namoyishkorona tan jarohati yetkazish va boshqa ko'ngilsiz holatlarni sodir etish bilan masalani hal etib bo'lmaydi. Qarorlarni ixtiyoriy ravishda bajarish yoki ustidan o'sha hujjatda sud va boshqa organlarga murojaat etish lozim. Hozirda mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan Qorako'l tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchiga nisbatan qamoq bilan bog'liq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hamda tuman prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.